Sardoba suv ombori o'pirilishi sabablari haqida rasmiy xulosa e'lon qilindi. Bu haqdagi ma'lumotlarni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Favqulodda vaziyatlar vazirining birinchi o'rinbosari general-mayor Abdulla Qo'ldoshev keng ommaga taqdim etgan. Uning ma'lum qilishicha olib borilgan tadqiqot va tahlillar natijasiga ko'ra, to'g'on o'pirilishiga bir qator omillar sabab bo'lganligi aniqlandi. Birinchidan, Suv xo'jaligi vazirligi tomonidan buyurtmachi xizmatini tashkil etish loyihalashtirish va qurilish ishlarini olib borishda mas'uliyatsizlikka yo'l qo'yilgan. Inshootni to'laqonli ekspluatatsiya qilishda mazkur suv omboridan foydalanish qoidalari tasdiqlanmagan. Bu jarayonda belgilangan texnik va me'yoriy talablar qo'pol ravishda buzilgan. Ikkinchidan, UzGib MCJ loyiha tashkiloti tomonidan suv omborining ishchi loyiha hujjatlarini tayyorlash jarayonida tasdiqlangan texnik iqtisodiy asoslarda belgilangan yechimlarga rioya qilinmasdan unga o'zboshimchalik bilan o'zgartirishlar kiritilgan. Ishchi loyiha hujjatlarida to'g'onning konstruktiv va seismik mustahkamligi inobatga olinmagan. Uchinchidan, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining pudrat tashkiloti va yordamchi tashkilot tomonidan to'g'on tanasi tuprog'ining zichligi, filtr va himoya tosh qatlami qalinligi loyihaviy ko'rsatkichdan past bo'lishiga yo'l qo'yilgan. Sardoba suv omborining loyihalashtirish, qurish va to'g'onning ekspluatatsiyasi jarayonida xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi holati bo'yicha buyurtmachi, loyihachi, qurilish tashkilotlari hamda ekspluatatsiya xizmatining 17 nafar mansabdor va mutasaddi shaxslari jinoiy javobgarlikka tortilgan. Ayni paytda ularga nisbatan ayblov xulosasi Oliy sud muhokamasiga o'tkazilgan. Hozirgi vaqtda suv omborini qurish uchun ajratilgan byudjet mablag'larining qonuniy sarflanganligiga yuzasidan jinoyat ishi doirasida taftish va tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning 1-may kuni Sirdaryo viloyatida Sardoba suv ombori to'g'oni o'pirilgan edi. Toshqin Sardoba, Oqoltin va Mirzoobod tumanlaridagi aholi punktlari va ekinlarga katta zarar yetkazgan. Binolar, yo'llar, aloqa tarmoqlari vayron bo'lgan. Keyinchalik Sardoba toshqindan jabrlangan aholi uchun uylar qurib topshirilgandi. Ma'lumotlarga ko'ra, qurilgan uylarning jami qiymati qariyb 900 milliard so'm atrofida. Talofatdan jabr chekkan barcha oilalar qisqa muddatda to'liq uy-joy bilan ta'minlandi. Toshqindan zarar ko'rgan 4800 oilaga 40 million so'mdan moddiy yordam, maishiy texnika vositalari va chorva mollari ajratildi. 37 ta ijtimoiy soha obyektlari, ya'ni 10 ta bog'cha, 16 ta maktab, 8 ta tibbiyot muassasasi, 1 ta kollej binosi mukammal ta'mirlandi va kapital rekonstruksiya qilindi. Bitta yangi maktab va bog'cha, 72 ta bolalar sport maydonchasi hamda workoutlar barpo etildi. 205 kilometr umum foydalanuv va ichki xo'jalik yo'llari hamda 14 ta ko'prikda qurilish ta'mirlash ishlari bajarildi. 121 kilometr ichimlik va suv oqimi suv tizimi, 8 kilometr kanalizatsiya, 345 kilometr elektr energiyasi va 94 kilometr tabiiy gaz tarmoqlari tortildi. 189 kilometr irrigatsiya, melioratsiya obyektlari, 68 ta baliqchilik va chorvachilik xo'jaliklari faoliyati qayta tiklandi.